Yo, barcha-barchaga salom bilasizlar. Sizlar bilan Shobir hozirga to'xtanglar, men bilan nima qo'ya olay. To'xtang, mana shuni qo'ya olsam, sizlarga bugungi videoda qanaqa bo'lishini aytaman. Obunachilar, bugungi videoda biza ko'p TNT katta quramiz va bu videoni kechki qismi bo'ladi. Va biza katta katta quramizda, keyin esa xullas katta qurganimizdan keyin biz uni potlatamiz. Sizlar bu videoni ko'rishinglar shart, chunki qanaqa katta potlaganini ko'rishinglar shart. Uning uchun, obunachilar, agar sizlar kanalga like bosib obuna bo'lsanglar, biz videoni boshlaymiz. Yana reklama. Obunachilar, reklamaga o'tib ketdi. Endi biz tez bundoq qilib, наставка ni bundoq qilib olsak, endi TNTni qurishni boshlaymiz, конечно. Конечно, bitta bundoq katta TNT bo'ladi, chunki bu videoni ikkinchi qismi, uchinchi qismi yoki sayfi ham qo'shilib qolishi mumkin, obunachilar. Qo'shilishi uchun sizlar kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yishinglar kerak. Nega video chiqmayotgani sababi man sizlarga 70 ta, 70 ta, 70 ta, 70 ta, 70 ta betaman hozir, bir minut. Obunachilar, hop, hozir bir minut. Hop, obunachilar, kimdir obuna bosdi shekilli. Qani, kim o'shanda mehmon bo'lib chiqqan ekan va bunisini ye. Sayfulloh bobo, obunachilar, tanishinglar, chunki bu o'zidan o'zi kelib qoldi, nega obuna bosgan. Xullas, mana bu TNTni ko'ryapsizmi? Biz shuni katta qilishimiz kerak, lekin bu bizning TNTimiz emas. Mana bu lavani o'chiring. Baxtga. Ketdi. Shuni oldida bitta lava bor. Shuni o'chirib qo'yishimiz kerak. Obunachilar, bo'lmasa hozir TNTimiz bitta lavaga tegib ketsa bor-ku, hamma yoq qotiladi. Eng qizig'i, bizning yuzimiz ham qotilib ketadi, to'g'rimi, Sayfulloh bobo? Bu shu bo'ldi, o'chirdim. Men biz mana shu TNT qurishni boshlaymiz. Eng qizig'ini aytaymi, bu videoni uchinchi, to'rtinchi qismi ham bo'ladi. Biz buni baland qurishimiz kerak. Shuning uchun bunaqa katta qilyapman, e'tibor berma, mana. Biz hozir kim ichini qurib chiqadi, kim chetlarini qurib chiqadi. Aytib qurib chiqaman. Xo'p, sen ichini qurib chiqsang, men chetlarini qurib chiqaman, keyin chiqib ketmaysan, ich chetlaridan keyin yaxshi bo'ladi. Birinchidan sizlar kanalga like bosib qo'yinglar. Biz TNTimizni yarimini qurib bo'lganimizdan keyin sizlarga xabar beraveramiz. Sizlar ungacha obuna bo'lib qo'yinglar, xullas. Xo'p, obunachilar, biz hozir Sayfulloh bilan mana qismini qurdik. Qurish вообще oson bo'lmadi. Qarang, mana Sayfulloh boboni miyasi, miyani ko'rsat, miyani ko'rsat. Miyasi вообще ochib qoldi, miyasi ham yerga dumalab tushdi, obunachilar. Shuning uchun kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, bizga kuch bergan bo'ladi. To'g'rimi, Sayfulloh bobo? Ungacha biz videoni o'chirib turamiz, yana ko'p qurib bo'lganimizdan keyin. Ya'ni video o'chib turadi, keyin yana ko'p qurganimizdan keyin sizlarga xabar beramiz, keyin videoni yoqamiz. Xo'p, obunachilar, Sayfulloh boboni o'zi miyasi ko'p bo'lib qoldi. Shuning uchun Sayfulloh bobo nima qilish kerak? Kanalga obuna bo'lish kerak. Xo'p, obunachilar, qaranglar, mana shuni ichidan sizlarga nima chiqishini ko'rsataman. Mana shuni ichiga hozir, obunachilar, bir minut. Obunachilarga yo yo yo, hey, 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 hey! Mana bu katta TNTni potlatir ekan. Nimaga kerak bor shunchasi, a? Nima kerak? To'g'ri, mana shu kattani. Mana bu uzun uzuncha. Kattani emas, eng kattasini. Otur otur, zamin uçmasın. Mana bu kattasi emas, bu katta yondir gazda qo'lingga olma, yeysan, tushundingmi? Chunki biz bu hozir biz shuncha mehnat ketdi bunga. Shuncha mehnatimizni uvol qilyapsan, sen. Bunda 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 qurib tashlaymiz. Qo'limiz bor bizning chunki. Tashlaysiz. Chunki bola bu birinchilar obuna bo'lmagan san qishloqdagi video chiqmayapti desanglar, chunki bizga obuna kerak, chunki ana Sayfulloh bilan anaqa promosh bo'lgan videomiz yana yana Bu obunachilar, давай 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 давай. Qo'chi, mana shu bitta qo'yib yuboramiz. Bo'ldi. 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 Qancha bitta qolib ketgani bor ekan. Hozir uni ham qurib olsak bo'ldi. Bo'ldi. Mashina qurib olishimiz kerak edi, keyin mashina qurishimiz kerak. Qurib olsak, ya'ni oson bo'ladi, to'g'rimi? Sayfulloh bicha shuning uchun Sayfulloh bobidan ko'p obunachi kerak, uni подписка si kamayib ketdi. Ha. Xo'p, obunachilar, biz bu o'yinni kechqurungi o'yinga olamiz sizlar uchun. Kechqurun tunga Free Fire'ga kirishimizni xohlasanglar, nima qilish kerak? 1 million layk yig'ish. Demak, kechqurun tunga Free Fire'ga kiramiz va nima bo'lishini ko'ramiz. Obunachilar, Ghost degan odamni sizlarga biz yaxshilab tushuntirib qo'yib olamiz. Nima, biz shu Ghost degan odamni qo'shganmiz, Sayfulloh bilan o'ynaganmizda, просто chiqib qolgan, to'g'rimi, Sayfulloh bobo? Birinchi yaxshilab tushuntirib olib, keyin kechqurungi videoni olishni boshlaymiz. Keyin o'shanda sizlar nimaligini tushunib olasizlar ham, video yaxshi bo'ladi. Mana buni olamiz, давай, давай, давай. Va shahardan chiqardan quraman. Давай. Qancha bitta? Qancha bitta orqaga sakra. Просто hali yana qo'shimiz kerak. Да, keyin yo'q, hali yana qurmaymiz. Ikkinchi qismi ham bor buni hali. Yo'q, hali tepada ham qurish kerak. Да, keyingi qismda bo'ladi. Keyingi qismda. Yo'q. Xo'p, bo'pti, obunachilar. Sizlar uchun keyingi qismda emas. Hozirgi qismda qolamiz. Lekin video o'chib turadi. Mana shuni qurib olaylik, keyin video o'chadi, obunachilar. Video o'chdi, obunachilar. Xo'p, obunachilar, buni keyingi qismda qilamiz. Sayfulloh bobo kalla, lekin obunachilar, hozir bilmayman. Xo'p, obunachilar, agar Sayfulloh bobo. Ey, mamchichi, mamchi tur, mamchi tur. Tur dedim. Sayfulloh bobo tirik qolishini xohlasanglar, kanalga like otib obuna qo'yinglar. Kimdir obuna bosmadi unda. Obunachilar, bugungi video tugadi. Sizlar Hali tugamadi. Nima bo'lsa? Nima? To'xta. Hali tugamadi. Xo'p, tugamadimush. Mana shu loyla bor ekan, yopib qo'yaylik. Chetlarini loyla bosib ketibdi. Eng qizig'i bor-ku. Адреналин Раш. Xo'p, obunachilar, Sayfulloh bobocha miyasi ko'p. Xo'p. Xo'p, obunachilar, sizlarga men hozir patadrop ko'rsataman. Degan xushba. Ana, obunachilar. Sizlar ham shunaqa harakat bilan bilmoqchi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz quryapmiz, Sayfulloh bobo уже qurishni boshlayapti. Voy, voy, mana buni. Ha, chinakka oldida. Suv. Xo'p, obunachilar, biz hozir ya'ni bitta narsa qurishni o'rgataman sizlarga. Nima, obunachilar, mana bu quryapmiz biz. Sayfulloh bobo birinchi biz tomini qurmoqchimiz, keyin esa ichini to'ldirmoqchimiz, to'g'rimi, Sayfulloh bobo? Да, birinchi tomini quramiz, keyin esa mana bitta chetida, devorlarni qurib olamiz, keyin esa mana bu joylarni keyin to'ldirib olamiz, obunachilar. Ungacha video o'chib turadi. Xo'p, obunachilar, biz qurib oldik, biz obsidian ichidamizda. Obsidian. Obunachilar, o'yin qotib. O'yin qotib qoldi, obunachilar, men temayapman. Men temayapman. O'yin qotdi. Polni o'yin qotdi. O'yin qotdi. Oy, qimirlamayapman. Telefonim banga tiqmasa bo'ldi, telefonim bang bo'lmasa bo'ldi. To'xtang, obunachilar, men bunaqa bo'lsa sizlarga qancha paytini ko'rsatib o'tiray. Mana bu, ana, o'sirib chiqib ketdi ana Sayfulloh bobo. Bo'ldi, mana qotyapti, polni qotdi manda. Да, banga tiqdi lekin. Yo'q, uydan chiqarib yubormoqchi. Uydan chiqarib yubormoqchi. Uydan chiqarib yubormoqchi, to'g'risi. Uydan chiqarib yubormoqchi. O'yna, o'yindan chiqarish tugmasi yo'q. O'yin polni qotdi. O'yindan chiqarib chiqdi, yo'q. Ana chiqdi, yo'q. Chetda ochaylik. Qanaqa ochayman, qotib qoldim. Video qilma. Bu yerda video obunachilar, hozir bir minut. Obunachilar, hammasi tinch o'xshaydi, ochaychi. Nima bo'ldi? Nima? Eng qiziq, hali ham potalayapti. Nima bu? Meni o'yindan chiqarib yubormoqchi, o'yindan chiqarib yubormoqchi. Buzilma bu. Voy, ko'rdinglarmi, birinchi ko'rdinglar, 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 o'yin qotib qoldi. Ya chiqarib yuborishyapti. To'xta, bank bo'ylab bank bo'ldi-ku. Shundan sal uzoqroq Nima uzoqroq. Bu o'yindan chiqarib yubormoqchi bu mani. Bu haligacha ketdi-ku bu. Oy, o'yindan chiqarib yubormoqchi bu. Yo'q, chiqmayman. Nimaga? Obunachilik, video payti chiqishim kerakmi? Chiqishim kerak emas. Конечно, chiqishim kerak emas. Men bu просто mana Va chiqmayman. rasmga olaman. Obunachilar, sizlarga ko'rinmasa, lekin menga chiqdi, to'g'risi, rostdan. Ko'rinsa, bilasizlar, menda chiqyapti. Sizlar ko'rmayotgan bo'lsa kerak, yo ko'rinayotgan bo'lsa kerak, lekin menda chiqyapti. Sizlarga ko'rinmayotgan bo'lsa ham, menda chiqyapti. Ko'rinayotgan bo'lsa, bilmadim, xullas. Короче, video tugadi. To'xta, tilakda hali oxirigacha potlamadi, o'yindan chiqarib yubormoqchi. Bo'lmasa endi tepaga chiqib turaman. Ana, ana, obunachilar, ana Sayfullohchi. Sayfulloh, yo Sayfullohchi emas, ye Sayfulloh bo'lma. Esdan chiqarib qo'yibman, keyingi. Patrdrok, Patrdrok, obunachilar. Uuu, shu ye o'yindan chiqyapti bu mani. Nimaga chiqay? Men Patrdrok qilishimga qo'yib berish kerak. Yana qo'y. Chiqmayman, chiqmayman, qarang, bundoq. Ana bitta Patrdrok qo'ysam bo'ladi. Obunachilar, lekin Nima qo'ygan pishiramiz? Mana стоп. Uzoq. Men mana shu yerga qo'yib ketdim, men ikkita. Nima qilib qo'yib ketdim. Mana. Qara, yarmi o'tirib uzoqga uchib ketibdi. Men ham qo'ygandim, eslaysanmi shu? Ana uchib ketibdi. Obunachilar, eng qizig'i, o'yindan chiqdi. Xoli bo'ldi, o'yin tugadi. Xo'p, obunachilar, bugun video tugadi. Sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi. Keyingi videogacha ko'rish.